Inson burgutdan so'ragan ekanda: "San judayam balandga uchasan. O'sha balandga chiqqaningda hech o'ylab ko'rganmisan? Qo'rqqanmisan pastga qulab tushishdan?" Burgut javob bergan ekan: "Man burgutman. Insonmidimki, sal ko'tarilib o'zimni yo'qotib qo'ysam?" Ba'zi bir insonlarga mansab tegib qolsa, ishlari sal yurishib qolsa, yettinchi osmonda uchishadi. Hech kimni mensishmaydi. O'sha insonlarga gapimiz: Alloh sizni bir deganda ko'tarib qo'ydimi? Yana joyingizga qaytarib qo'yishi mumkin. O'zingizni bosib oling. Inson burgutdan so'ragan ekanda: "San judayam balandga uchasan. O'sha balandga chiqqaningda hech o'ylab ko'rganmisan? Qo'rqqanmisan pastga qulab tushishdan?" Burgut javob bergan ekan: "Man burgutman. Insonmidimki, sal ko'tarilib o'zimni yo'qotib qo'ysam?" Ba'zi bir insonlarga mansab tegib qolsa, ishlari sal yurishib qolsa, yettinchi osmonda uchishadi. Hech kimni mensishmaydi. O'sha insonlarga gapimiz: Alloh sizni bir deganda ko'tarib qo'ydimi? Yana joyingizga qaytarib qo'yishi mumkin. O'zingizni bosib oling.